Dunyoda 800 milliondan ortiq odam bu sirni bilmaydi. Agar bosh og'risa, banan yeng. Agar qabziyat bo'lsa, olma yeng. Agar tomoq og'risa, asal yeng. Agar tish og'risa, chinni gul chaynang. Agar charchagan bo'lsangiz, apelsin yeng. Agar uxlay olmasangiz, kivi yeng. Agar qondagi shakar past bo'lsa, xurmo yeng. Agar qorin shishsa, yogurt yeng. Agar sochlar quruq bo'lsa, qalampir yeng. Agar xotira sust bo'lsa, sut iching. Stressni kamaytirish uchun ko'k choy iching. Agar organizm suvsizlangan bo'lsa, bodring yeng. Yuzingiz yorqin bo'lishi uchun sabzi yeng. Hazmni yaxshilash uchun zanjabil yeng. Immunitetni ko'tarish uchun rayhon bargini chaynang. Ko'rishni yaxshilash uchun guava yeng. Agar bu maslahatlar foydali bo'lsa, izohlarda "ha" deb yozing va obuna bo'ling.